qalbim otashida bitildi g'azal, g'am bo'ldi kechidan keladi kechkim, musulmon opalar singillar azal, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, tarixni o'qidim, u yig'lar beun, kelajak mo'rida qopqora tutun, men javob beraman so'zimga bugun, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, xurliqo farangi o'qsin tahsin, yaxshisi tanlagan yo'lidan qaytsin, Gollivuddod desin qo'shiqlar aytsin, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, tarix shohid bugun qilmay bahona, mo'min yuragida butkul tantana, Romeo o'zini o'ldirsin yana, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, olam gul kiyindi saodat sayli, ayol haq so'z aytdi Umar tufayli, qarollar ikki bor ko'r bo'lsin mayli, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, Otello qatl etdi Dezdemonani, qonga bo'yab butkul guldek xonani, lek muslim boshida tutar onani, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, Allohning hukmini bilsangiz yoddan, biz sizni sevamiz haddan da haddan, Julia Robertslar yig'lar hasaddan, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, Ali yo'lga tushdi, Hilol birga yur, Xolid qilichidan taralmoqda nur, Yevgeniy Anegin chetga o'tib tur, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, dunyoviy sevgiga ko'ngillar zormi, ilohiy chashmadan qongan iftormi, haqiqiy mu'minlar sevsalar bormi, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, insof bilan ayting qay elatda bor, faqat mahramiga to'kilgan viqor, zino ko'chasidan berkinib bedor, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, bechora tanalar hammadan qolgan, bugun dunyo uzra faryodlar solgan, buyuk payg'ambardan nasihat olgan, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, ko'rdim yuzingizda gulgun chehralar, undan shabboda ham olar bahralar, ko'nglimda bir surur asti sirg'alar, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim, mo'min ko'rsa qalbi bilan ko'radi, shu bois yurak ham sokin uradi, sevsa gar o'rtada Alloh turadi, biz kabi sevolmas sizlarni hech kim.